alohida xonasi tugul, hatto o'z karavoti bo'lmagan, otasi tomonidan ishlashga majburlangan uyda yolg'iz filmi qahramoni Makkoli Kalkin hayoti. Uyda yolg'iz, millionlab tomoshabinlarning yangi yil bayrami arafasida intiqlik bilan kutadigan filmlardan biridir. Tan olish kerakki, Makkoli Kalkin ijrosidagi ayyor bola yovuz niyatli odamlarni qanday qilib ta'zirini berishi tomosha qilish odamga zavq bag'ishlaydi. Umuman olganda, aktyorning hayoti filmdagi kabi havas qilarli bo'lmagan. Kevin roli unga misli ko'rilmagan shon-shuhrat olib keldi. Ammo hayot sinovlari yosh aktyorni turli chig'riqlardan o'tkazdi. Makkolining karyerasi uyda yolg'iz komediyasidan boshlanmagan. Bundan tashqari, Kevin roli uning filmografiyasida birinchi asosiy rol ham emas. U ilk marta Bak amaki filmida rol ijro etgan. O'shanda Kalkin 8 yoshda bo'lgan. Uning otasi bir vaqtlar Broadway'da aktyor bo'lgan. Lekin farzandlari tug'ilganda u allaqachon teatrdagi ishdan ketgandi. Makkolining oilasi doimiy yetishmovchilikda yashagan. Otasi mahalliy cherkovda, onasi esa telefon operator bo'lib ishlagan. Kevin McAllister roli castingga kelgan boshqa bolaga nasib qilishi mumkin edi. Agar u filmda rol ijro etganida, Kevin qora sochli bola bo'lardi. Makkolining hayoti ham butunlay boshqacha bo'lgan bo'lardi. Ammo Bak amaki filmidagi tajribasi tufayli bu rolni Kalkin qo'lga kiritdi. Uyda yolg'iz filmining birinchi qismi Makkoliga bosh roldagi eng yaxshi aktyor mukofoti va 110 ming dollar gonorar olib keldi. Taqqoslash uchun, filmning davomini suratga olingandan keyin aktyor 4.5 million dollar ishlab topgan. Albatta, bularning hammasiga Makkoli osonlikcha erishmagan. Aktyorning aytishicha, u shunchaki dam olishni, umrida birinchi marta yozgi ta'tilga chiqishni xohlagan. Ota-onasi bilan birga yashaydigan uyda alohida xona uyoqda tursin, hatto o'z karavoti ham bo'lmagan. Dadamning qirollarga xos keng karavoti va katta ekranli televizori bor edi. Men esa divanda uxlardim, deydi Kalkin intervyularning birida. Shon-shuhrati eng yuqori cho'qqiga ko'tarilganda Kalkin dunyodagi eng mashhur bolalardan biri edi. 100 nafar eng buyuk yulduz bolalar ro'yxatida u 2-chi o'rinni egalladi. Aktyorning otasi Kit Kalkin o'g'lini doimo nazorat ostida ushlagan. Onasi esa qolgan bolalari bilan uyda qolgan. Kit Makkoli bilan suratga olish maydonchalariga borar, aynan yosh yulduzning karyerasini boshqarardi. Makkolining eslashicha, ba'zan shunday paytlar bo'lganki, otasi unga tunda uxlashga ruxsat bermagan. O'g'lini ertasi kuni kamera qarshisida aytish kerak bo'lgan jumlalarni yodlashga majburlardi. 1994-yilda Makkoli o'zining so'nggi filmida rol o'ynaydi. Keyin u kinodagi ishini tashladi. U o'rta maktabda o'qishni davom ettirmoqchi edi, chunki ish tufayli ta'limdan ketishga majbur bo'lgandi. O'sha vaqtgacha esa, ya'ni so'nggi 7 yil ichida u 15 ta filmda rol o'ynaydi. Har qanday katta yoshli aktyor ham bunday tig'iz ish jadvaliga dosh bera olmasdi. Uyda yolg'izdan keyingi filmlari esa ko'plab tanqidlarga uchradi. Ayniqsa, Mehribon o'g'il filmi omadsizlikka yuz tutdi. Aktyorning hammaga tanish ampulasini o'zgartirishga majbur bo'lgan urinishi tomoshabinlar tomonidan juda yomon qabul qilindi. Makkoli filmlarda suratga tushishni to'xtatgandan ko'p o'tmay, ota-onasi ajrashdi va o'g'lining vasiyligi bo'yicha sud ishi boshlandi. Makkoli ulardan birini tanlash o'rniga sud orqali ikkalasining ham vasiyligidan voz kechdi. Sud jarayoni 2 yil davom etdi. Natijada u ota-onasining ism-sharifini o'ziga tegishli jamg'armadan o'chirib tashladi. O'ziga moliyaviy holatini nazorat qiladigan boshqa bir mutaxassis yolladi. Dadasi hatto bunga norozilik ham bildirmadi va oilasi hayotidan g'oyib bo'ldi. Boshqa farzandlar esa onasi bilan qoldi. Makkoli voyaga yetguniga qadar qancha pul ishlaganini ham bilmasdi. Ota-onasi u shartnomalarning barcha tafsilotlaridan xabar topmasligi uchun yaxshigina harakat qilishgandi. 18 ga to'lganimda hisobchi meni o'z kabinetiga chaqirdi. Oldimga bir parcha qog'oz qo'yib, daromadim haqida gap boshladi. Bu juda g'alati edi. Go'yo qandaydir kichkina bola yaxshigina mehnat qilgan u, men uning barcha pullarini noma'lum tarzda meros qilib olganga o'xshardim. Makkoli birinchi marta 1998-yilda turmush qurdi. O'sha paytda u ham qallig'i ham 18 yoshda edi. Uning sevgilisi Rachel Miner aktrisa edi. Ammo bu nikoh uzoq davom etmadi.
2000-yilda er-xotin alohida yashay boshlashdi. Yana 2 yildan keyin ular rasman ajrashdi. 2002-yilda Kalkin aktrisa Mila Kunis bilan uchrashishni boshladi. Ularning sevgisi 8 yil davom etdi. Bu vaqt davomida juftlik haqiqatan ham munosabatlar haqida e'lon qilishmadi. 2000-yilda Kalkin aktyorlik faoliyatiga qaytishga harakat qildi. Spektakl va bir necha filmlarda 2-chi darajali rollarda paydo bo'ldi. Uning ba'zi ijrolari yaxshi baholandi. Ammo Makkolining iste'dodiga qaramay, hech bir film uyda yolg'iz kabi shon-shuhratga sazovor bo'lmagan. 2000-yildan 2019-yilgacha Kalkin atigi 6 filmda suratga tushgan. Shundan so'ng kino uning hayotida 2-chi planga tushib qoldi. 2000-yillar o'rtalarida Makkoli muammoga duch keldi va hatto sudga chaqirildi. Ammo jarima va shartli qamoq jazosi bilan qutulib qoldi. Bundan bir oz oldin 2000-yilda u o'gay singlisidan ayrildi va bir necha yil o'tib, aktyorning tug'ishgan singlisi ham olamdan o'tdi. Bugungi kunda aktyor kamdan-kam hollarda intervyu beradi va shaxsiy hayotini muhokama qilishni yoqtirmaydi. Albatta, uni tushunish mumkin. Makkoli yoshligida mashhurlikdan bezor bo'lgan. Shu sababli ham hayotining qorong'u davri faqat ommaviy axborot vositalari va fotosuratlar bilangina muhokama qilinishi mumkin. O'zi esa giyohvandligi yoki o'tmishdagi munosabatlari haqida umuman gapirishni istamaydi. U diqqatini hozirgi kunga qaratishga harakat qiladi. Ba'zida hayotning oddiy quvonchlari haqida so'z ochadi. Sevimli uy jonivorlari yoki sevgilisi nonni qanday mazali pishirish haqida. 2021-yilda Kalkin Amerikaning dahshatli hikoyalari serialida suratga tushdi. So'nggi yillarda Makkoli avvalgidek e'tibor markazida emas, ammo u yaqinda Gucci ko'rgazmasida paydo bo'lib, jamoatchilikni hayajonga soldi. U 41 yoshida ham juda yaxshi ko'rinishda, ishlari ham yaxshi ketayotganga o'xshaydi. Hozirda Makkoli juda baxtli hayot kechirmoqda. Albatta, u ham hech kimnikiga o'xshamagan sokin va oilaviy baxtga loyiq.